Arashonga chachishgan, Arashon emas, lekin endi Arashon toza Arashon, qulog'i 20 santimetrdan uzun bo'ladi. Oyoqlari ham baquvvat baquvvat bo'ladi. O'zi bitta ko'rganda сразу bilinadi. Bozorda sifatlisi menda, tortishaveraman. Sifatiga tortishaman. Sifatiga tortishaverasiz. Voy, mashalloh. Puliga marasa. Puliga marasa. Mashalloh. Sonlari nechta kamaydi? 50 ta. Voh, mashalloh, 50 ta ekan, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, barchalaringizga xayrli kun. Biz mana bugun Uychi Yorqo'rg'on bozoridamiz. Video syomkalarni boshladik. Inshaalloh bugun bozordagi narx-navolar bilan sizlar bilan tanishtirib o'taman. Inshaalloh qo'llab-quvvatlab oxirigacha ko'rib boring. Like'ni qo'rqmay bosoring, tugab qolmaydi hurmatli obunachilar. Sizlarga ziyoni yo'q, lekin bizga foyda inshaalloh. Like bosib qo'llab-quvvatlab, kommentariyaga yaxshi fikrlar bildirsalaring ko'pchilikka yetib boradi-da. Inshaalloh biz boshladik hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum. Horma aka. Sungsiz. Sonlari nechta buni? 4 dona. Qaysilari? Mana ularmi? 4 dona. Yoshlari qanaqa? Yoshlar qo'za. Yosh qo'za. Bo'y basti qanaqa buni? 80, 85. 80-85 atrofida. Qo'za hurmatli obunachilar. Yoshlari yosh. Bo'y basti 85-80 dedingiz-a? Qo'chqor bular hammasi. 4 ta qo'chqor. Dastavkasi qanaqa bo'ladi aka buni? Dastavkasi 6,5 dan o'tib beramiz. 6,5 da o'tib berasiz. O'zi narxi nechi pul deyapsiz? Narxi 6,5 kam bo'lsa. 6,5 kami bor. Dastavkasi ichida. Dastavkasi ichida. Bесплатный qaygacha? Samarqandgacha. Samarqandgacha bесплатный. Samarqandgacha bесплатный aka hurmatli obunachilar. Hop, mana qo'ydiga e'tibor beringlar. Dumbalar ham o'ta kelishgan. Hozir video olmay odam ko'pda hurmatli obunachilar. Mana uni qarang, dumbalar ham o'ta kelishgan. Chiroylik. Bo'ylari 80-85 ekan. Mana. Mana uni qarang. Mana uni qarang. Mana. Haqiqiy maza qilib boqaman, qurbonlikka tayyorlayman degan obunachilarimizga mana shularni tavsiya etamiz, hurmatli obunachilar. Lekin quloqlari sal qirqilgan joylari bor ekan. Nech pul qilib berasiz aka buni endi? Biz obunachilar nech pul qilib berasiz? 62 dan 60 dan ham bo'laverami? 60 dan ham bo'laveradi, hurmatli obunachilar, 60 dan ham bo'laverar ekan. Nomerni aytib qo'ying. 93lik 260 66 67. Shoshilib aloqa chiqamiz hurmatli obunachilar. Xo'p, bесплатный Samarqandgacha 6 million so'mdan bo'laverar ekan. Mana hurmatli obunachilar. Sonlar nechtaga 4 dan bular? 4 ta qo'chqor hammasi. Yoshlari qanaqa aka buni? Yoshini bilmaysiz. Mana shaka endi o'tyapti, ekishga o'tyapti hurmatli obunachilar bular. Bo'y basti qanaqa bo'y basti? Nechaga beramiz aka buni? 6,5 bo'y bastlari 80 bo'lsa, bu 75 plus, 80 plus minusda, 80 plus minusda. Narxi nech pul deyapsiz? 6,5 kami bor. Baho bo'ldimi? Nech pul baho bo'ldi? 5 bo'ldi. 5 bo'ldi. Ha. 5 million so'mga berishmabdi. Hurmatli obunachilar. Nech pul qilib berasiz endi biz obunachilarga? Nech? 5,5 dan o'tib qolsa beradi. 5,5 dan. Voy mashalloh. Hurmatli obunachilar, 5,5 ming so'm, 5,5 milliondan berishar ekan. 5,5 dan hurmatli obunachilar. Ekitishga endi o'tyapti. Nomerni aytib qo'yingchi aka. 94lik 503 69 70. Hurmatli obunachilar, shoshilib aloqaga chiqamiz. 5,5 million so'mdan 4 ta ekan soni. 5,5 million so'mdan berishar ekan. Ekitish. Endi sariq qo'ylarni ham ko'rsataman hurmatli obunachilar. Mana haqiqiy qo'yni sifatga boqaman degan obunachilarimizga tavsiya etamiz. O'ta kelishgan. Mana qo'ylarni qarang, chiroyliligini. Bo'y bastlari ham o'ta kelishgan. Hozir mana atroflarimiz juda hamma yo'q. Qo'y, odam bo'lgani uchun unaqa yaxshi olib bo'lmayapti. Uzr, kechirib qo'yasizlar. Mana oq yuz qidirayotgan obunachilarimizga mana shularni tavsiya etamiz. Aka, yoshi qanaqa buni? Yoshi 2 yosh bor. Yosh. Qani yoshini ko'raylikchi? Tishini ko'raylikchi. Ikki tish ekan, hurmatli obunachilar, ikki tish. Yoshi yosh hali. Ikki tish. Maza qilib boqaman degan obunachilarimizga tavsiya etamiz. Bo'ylari qanaqa bo'ylari? Bo'ylari 80-85. 85 plus minusda, hurmatli obunachilar. Mana o'ta chiroyli. Oyoqlari ham baquvvat ekan. Nech pul deyapsiz aka buni? 9,5. Nech pul qilib berasiz endi? Obunachilarga nech pul o'tib berasiz? Hozir keldi bozorga endi bilmadim. Nech pulga berib yuborasiz endi? 9 ga berasizmi? Yo undan ham pastiga oladimi? Ya undan ham pastiga beraverasiz. Undan ham pastga berilaveradi endi biz so'rab qo'yapmiz. Telefon qilsa yana tushib berasiz, to'g'rimi? Klientlar xafa bo'lishadi. Ha. Sekin pishib chiqing. Ha. Oh, mashalloh. Nomerni aytib qo'yingchi aka. Nomerda 97lik. 97lik. 15 15 159 15 15. 159 15 15 hurmatli obunachilar. Shoshilib ola qochqasizlar mana endi haqiqiy. Mana uni qarang. Voy mashalloh, mana uni qarang. O'ta kelishgan. Razrezlar ham chiroyli. Oq yuz qidirayotgan obunachilarga. Bo'ylari ham lekin 90 plus minus 85 aniqni bilmadilar-u, lekin o'ta chiroyli, ya'ni kichkina qo'ylardi ham aytishyapti. Lekin o'zi bir qaraganda bilinadi-yu. Videoda, telefonda kichkina ko'rinishi mumkin-u. O'ta lekin chiroyli, keng, gigantidan haqiqiy qo'ydi, hurmatli obunachilar. Haqiqiy gigantini so'ragan obunachilarimizga mana shuni tavsiya etamiz. Qo'yni qarang, haqiqiy. Mashalloh, qo'ydi o'ta chiroyli. 1 metr kam emas, metrajniy bag'am bor-u, haqiqiy. Bormi aka? Yuribsiz? Bo'ldi. Solingiz yaxshimi aka? Voy mashalloh. Metrajli shekilli bu qo'ylar a? Bo'ybasti qanaqa? Haqiqiy metrajni qo'ylar ekan. U tomonda uni 90 plus deganlarimizni mana. Bu ancha katta undan yirik. Metrajni qo'y haqiqiy. Bitta ko'rganingizda o'zi bilasiz. Yuzlar ham oq yuzlik. Chiroyli. Nech pul deyapsiz aka buni endi? Buni 12 million. 12 million. Nech pul o'tib berasiz? 10 ga berib yuborasizmi? 10 million baho bo'pti 10 ga. Hurmatli obunachilar, 10 ga kelish ozgina nima qilsangiz kelishib tushib berishadi 10 million so'mga. Bunisi-chi? 7 million 400 ming. Bu 7 million 400 ming baho bo'ldi. Baho bo'ldi, 7 million 400 ming baho bo'ldi. 7 million 400 ming so'm baho bo'libdi, hurmatli obunachilar. Voy, haqiqiy metrajni qo'y so'raganlarga mana shuni tavsiya qilamiz, hurmatli obunachilar. O'ta katta, haqiqiy katta qo'ylar ekan. Nomerni aytib qo'ying aka. Nechalik? 94lik. 94lik. 056 056 77 88. 77 88. Shoshilib aloqa chiqinglar, hurmatli obunachilar. Odam o'ta ko'p, lekin haqiqiy bozor yonyapti lekin. Ana qaranglar. Hurmatli obunachilar, bozor yonyapti lekin. Yorqo'y uychi Yorqo'rg'on bozori. Obunachilar, mana uni qarang, haqiqiy sifatga boqaman degan obunachilarimizga tavsiya qilamiz. Dumba razrezlari, garbozlarni qarang, oq yuzli bo'lsin deganlarga mana oq yuz haqiqiy. Mana uni qarang, oq qo'y ham bor ekan, hurmatli obunachilar. Aka, sonlari 5 ta bularda. Hammasi qo'chqormi? Qo'chqor aka. Hammasi qo'chqor. 5 ta. Yash kuragi bor hammasi. Shak 4 tish. Shagin 4 tishmi? Sog'lom, sog' qirg'iz pishgan qo'chqor. Qirg'iz qo'ylari. Badallari ham o'ta zo'r ekan, lekin haqiqiy eti ham zo'r. Bo'y basti qanaqa aka buni endi? 85-90 плюс минус da. 85 90 плюс минус da. 90 плюс минус da. Доставка qanaqa bo'ladi aka buni? Vodiy bo'ylab доставка si bor. Vodiy bo'ylab. Toshkentgacha ham qilib beraverasiz. Kelishib qolsa qilib beraveramiz Toshkentga. Toshkentgacha ham бесплатно qilib berasiz endi. Ha, kelishib qolsa qilib beraveramiz. Bo'ldi, hurmatli obunachilar, ana. Qo'ylarni qarang, chiroyliligini, haqiqiy. Arashani bor. Mana. Kallasini ham oling, kallasini ham. Oh yuz. Chiroyli mana. Mana qarang, bular qo'zi shekilli, qarang. Qo'zi ham, bu qo'zi ekan bu o'sha. Bu bunisi 4 tish. Narilash aka. Ya. Narigi ham qo'zi. Bu ham qo'zi ekan. Voy mashalloh, mana ikkitasi 4 tish ekan, bu uchtasi qo'zi ekan, hurmatli obunachilar. Nech pul deyapsiz aka endi buni? Bir joyga bo'lsa 8 dan kamaytirib beramiz. Nech pul kamaytirib berasiz? Bir joyga bo'lsa 7 milliondan beramiz hammasi. 7 million so'mdan. Bir joyga bo'lsa 7 million so'mdan, hurmatli obunachilar. 1 million tushib berdilar. Yana nech pul o'tib berasiz aka? Xayriga o'tib berasizmi? Hammasini xayri bor aka. Xayri bor. Tanlab olsa qanaqa bo'ladi narx-navosi? 7,5 dan. 7,5 dan tanlab olsa. Tanlab olishga 7,5 dan ekan. Shunaqa beraver, optimda tanlab olsa ham. Endi unda to'g'ri kelmay qoladi-da, bular ichida mollari bor, bitta arashani bor. Yaxshi qo'chqor bor. Asli buni zotga boqaman deganga ham yaxshi. Yaxshi bo'ladi. Mana mashinasi, hurmatli. Oh yuzliklar. Oh yuz bo'lsin deganlarga mana, hurmatli. Ya bitishlariga garantiya buni. Garantiya. Bir ichmasa yo'talsa, bir nuqsoni bo'lsa bizga tan. Desa qayta olinaveradi, hurmatli obunachilar. Nomerni aytib qo'yingchi aka. Nomer 93lik. 93lik. 795 795 22 22 31. 31. Shoshilib aloqa chiqamiz, hurmatli obunachilar. Bu soni shu xolosa yana bormi uyda? Topiladi. Topiladi. Va mashalloh. Ishlaringni bitirishadi inshaalloh, hurmatli obunachilar. Shoshilib aloqa chiqinglar. Mashalloh, mana hurmatli obunachilar. Mana ularni qaranglar. Rahmatlaga nechta buni soni? Rahmatlaga 2 4 6 7. U tomondagilar bilan, to'g'rimi? 11 ta, u tomon ham siznikimi? 11 ta ekan sonlar, hurmatli obunachilar. Yoshlari qanaqa buni? Qo'zi. Qo'zi, hammasi qo'zimi? Ha, hammasi qo'zi. Hammasi qo'zi ekan, hurmatli obunachilar. Mana uni qarang. Dumba, mana oq yuzliklar, mana oqi ham bor ekan. Voy mashalloh, hammasi qo'zi. Bo'y basti qanaqa aka buni? Bo'y basti 85 плюс минус da. 85 плюс минус. Kattalar mana unlari. Ha. Aka nech puldan deyapsiz endi buni? Kattalar 7,5 dan, qolganlar 6 dan. Kattalar 7,5 dan, qolganlar 6 dan. Optimga bo'lsa nech pulga berasiz? 6 dan beramiz. 6 dan. 6 deyapsiz. Доставка si qanaqa bo'ladi aka buni? Kelishamiz-da. Kelishiladi. Nech pul o'tib berasiz endi? Nech pul o'tib berasiz? Bu mana shu kichkinalarda, kattalarda mana ikkita kattasi bor ekan buni. Bu ikkita kattasi qanaqa bo'ladi? Hammasi olishsa nech pul qo'shiladi? Ya minus plus. Vallahi 5 tanga beraman. 5 tanga bular. Kattasini-chi? Kattasini 6,5 dan. Kattasini 6,5 dan. Kattasini 6,5 dan berishar ekan, hurmatli obunachilar. Bular-chi? Bulari hammi? Bir xil. Bu kichkinaroq, sal kichkina obunachilar. Nomerni aytib qo'ying aka. 94lik. 94lik. 562 562 90 90 09. Hurmatli obunachilar. Alloh rozi bo'lsin. Voy mashalloh, buni qaranglar. Voy mana qo'ra to'lib, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum. Sizmi aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamay. Voy mashalloh. Sonlar nechta aka bu yerda? 50 ta. Voh, mashalloh 50 ta ekan, hurmatli obunachilar. Qo'zimi bular? Hammasi qo'zi. 10 oylik qo'zi. Voy mashalloh. Sal ora-ora olganu, mana bir ko'raylikchi. Mana uni qarang. Mana dumbalari ham o'ta kelishgan, chiroylik. Mana uni qarang. Oyoqlari ham o'ta baquvvat. Qani yoshini ham bir ko'rib qo'yaylik, tishini ham. Mana qo'zi. Mana hurmatli obunachilar, ekishga endi o'tadi, hurmatli obunachilar. Mana ularni qarang, 50 ta ekan. Sonlari 50 ta. Bo'ybast qanaqaga bo'ladi? 80 baland. 80. 85lari ham bor. 80 plusga olinaveradi, bo'ldi, hurmatli obunachilar. 80 plusga olinaverar ekan. Inim nechi pul deyapsiz endi bularda? Buni optimga 6 million. Optimga 6 million? Ha, o'tib beramiz. Nechi pul o'tib berasiz bu optimga? Hammasi 50 dan olishsa, unaqa 6 million demang, sal tushib bering. 5,5 million da aka, dastlabki sotib beramiz. Ha, 5,5 dan demang buni endi. Ha, 5,5 dan yaxshi. Sal o'tib bering. Telefon qilsa o'tib beramiz, hammasini. Nechi pul o'tib berasiz? Qani kelishib, yorishtirib qo'yish kerak-da. Nechi pul? 5 dan bo'ladimi? Yo'q, 5 dan 4 5 dan. Undan yerga urib bo'lmadimi? 5 dan bo'lsa, 50 ta qo'y ketyapti bu yerda. Nechi puldan deyapsiz? 5,5 dan oz bo'lsa o'tib beramiz agar. Dastavkasi qanaqa bo'ladi? O'ylashmasa yetkazamiz hamma. Hamma joyga. Voy mashalloh, dastavkasini yetkazib berishar ekan, hurmatli obunachilar. 5 million 200 dan qilib berar ekansiz, demak, a? 5 million 200 mana. Bo'l, 5 million 200 dan hurmatli obunachilar. 50 ta ekan. Tanlab olishga nechi puldan? Tanlab olishga bo'ladigan bo'lsa. Tanlagan qo'ylarga qarab. Tanlangan qo'ylarga qarab, hurmatli obunachilar, tanlab olinsa hozir 600 dollar qilishdi mana shu. O'sha tanlab olishsa, nechi pul? 600 dollar rost. 600 dollar qilindi mana shu qo'zda. Voy mashalloh. 600 dollar qilindi hurmatli obunachilar, mana shu bittasi. Hurmatli obunachilar, tanlab olishga sal narxlar o'zgartiriladi. Nomerni aytib qo'yingchi. 94. 94lik. 510 22 22. Shoshilib aloqaga chiqamiz hurmatli obunachilar. Sonlari 50 dona, 5 million 200 ming so'mdan bo'ldi. Dastlabkasi 12 ta viloyatgacha. Alloh rozi bo'lsin. Mayli aka, sog' bo'ling. Barakasini bersin. Va kelinchi ukaxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum obunachilarimiz. Bittadan like bosib qo'ysinda. Bozorda bir qator ko'rishsin. Bozorda sifatlisi menda tortishaveraman. Sifatiga tortishaman. Sifatiga tortishasiz. Voy mashalloh. Puliga mirasa. Puliga mirasa. Aytilgan narxda sotilmaydi. Ag'a, xudo xolasa birinchi o'rinda muomala. Birinchi o'rinda muomala. Tamom. Muomalani chiroyli qilib mendan arzon olib qo'yish u yoqda o'zini qo'lida. Bo'ldi. Akam ko'rsinchi mana voy sifatli. mashalloh. Bitta varaqlab boraylikchi aka. Voy mashalloh. Bo'ldi. Sonlari 5 bosh. Ha 1 2 3 4 5 ta menga qarashli. Bu yog'i Hoji tog'amga qarashli. Bu yog'i Hoji tog'am ham arzonchi. Govdasi katta bo'lgani bilan puli yengil beradiganlardan. Ha. Shu Hoji tog'amiz. Ha. Narxi eldan arzon demayman-u, lekin eldan sifati menda deyman. Ha, sifatlisi menda. Narx arzoni menda emas lekin. Chunki sifatiga qarab. Buqacha bular. Buqacha. Buqacha. Aka bunga 15,5 bering, kami bor. Ha. Bo'ylari 1.5, oldi tarafidan tuyoqlarini ham olavering. Obunachilarimiz telefon qilishsin, bittada marasa qilamiz. Bo'ylari. Mo yelkasi. Ha, yelkasini ham ko'ravering, yelkasini har birini. Qirra yelka emas. Qanaqa yoshi? Yosh oyligi 5 oylikdan 8 oylikgacha. 5 oylikdan 8 oylikgacha. Ha. 5 oylikdan 8 oylikgacha hurmatli obunachilar. Pullarni aytib ketaymi? Obunachilaringiz jam pulini uzoqqa suraverding demasin. Pullari 15 million 500 ming so'mdan tanlab olishadi, marasaga kelamiz. Kami bor. 15 million 500 ming so'mdan. Ha, kami bor. Necha pul o'tib berasiz endi? O'tib berishdimi? Telefon qilsa obunachilarimizga marasa qilamiz. Marasa qilasiz. Xo'p. Hurmatli obunachilar, bemalol aloqa chiqishlari mumkin. Nomerni aytib qo'ying. 93li 93 263 263 27 67. 27 67. Hurmatli Tagi 10 ni serob. Tagi 10 ni serob. Shoshilib aloqa chiqaverasiz. Hozir bularni oldinlarini ham ko'rsatib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Ol resimga uka. Hoji buva, tuzimsiz, voy voy. Qazangiz yaxshimi? Hoji buva. Voy mashalloh. Savdo bo'lyapti mana. Voy mashalloh. Ko'rinishlari hurmatli obunachilar mana. O'ta chiroylik. Mana. Nomerlarni aytib o'tdilar. Bemalol aloqa chiqishlari mumkin. Hurmatli obunachilar, mana keyingi partiya qo'ylarimiz. Aka, bular sonlar nechta? Soni 10 ta. Sonlar 10 ta. Voy mashalloh. Qirg'iz qo'ylari hammasi qo'chqormi? Hammasi qo'chqor, hammasi qo'zi qo'chqorlar. Qo'zi qo'chqor hammasi. Bo'y bastini nechiga beramiz? Bo'ybasi 80, 85 gacha bor. 80 85 gacha. Bo'y basti 80 85 gacha. Mana buni qarang, oq yuzlilar. O'ta chiroyli. Mana dumbalari ham kelishgan. Qurbonlikka tayyorlayman degan obunachilarimizga mana shular tavsiya qilamiz, hurmatli obunachilar. Mana quloqlari ham o'ta chiroyli. Mana buni qarang. Arashanga chachishgan, arashan emas, lekin endi arashan toza, arashan qulog'i 20 sm dan uzun bo'ladi. Oyoqlari ham baquvvat bo'ladi. O'zi bitta ko'rganda sirasi bilinadi. Bular hammasi arashanga chachishgan, hurmatli obunachilar, bular hammasi. Nech puldan deyapsiz endi buni? Ya bularni bir yerga bo'lsa 5.5 dan o'tib beramiz. Bir yerga bo'lsa 5.5 dan o'tib beramiz, kami o'tib berasiz. Nech pul o'tib berasiz? Endi telefon qilish olsa kelishamiz-da. Telefon qilsa kelishamiz. Ha, kelishamiz. Voy mashalloh, shoshilib aloqa chiqamiz, hurmatli obunachilar. Kelishtirib qo'yaylik, yorishtirib narxda. O'tib beramiz. O'tib beramiz. Soni serob. Soni serob bo'ldi. Dastavkasi qanaqa bo'ladi? Dastavkasi Vodiy bo'ylab Toshkentgacha dastavka qilib beraman, ha, kelishilgan holatda. Ha, kelishilgan holatda Toshkentgacha besplatni. Ha, Toshkentgacha besplatni. Samarqandgacha qilarmiz? Ben Samarqandgacha qilib beraveramiz. Samarqandgacha besplatni, hurmatli obunachilar. Nomerni aytib qo'ying. 95lik. 95lik. 770 770 85 85 65 65 obunachilar. Birodarlar, ahli jamoa. Shoshilib aloqaga chiqamiz. Assalomu alaykum. Akam, tuzukmisiz? Mazangiz yaxshimi? Charchamay. Voy, mashalloh, mana qo'ylarni qarang. Sonlari nechtaga bo'ladi? Sonlar 35 dona. Qirg'iz qo'ylari. Hammasi qo'chqor. Qo'zi. Bo'y basti qanaqa bo'ladi? 85 plus. 85 plus. Endi minusi ham chiqib olishi bor, hurmatli obunachilar. Mana. Mana uni qarang, bir yoshini ham qo'yaylik, qo'zi hali tishlari ham mana o'zi ko'rgan bo'lsalaring mana. Hali marjon. Mana dumbalari ham kelishgan. Oyoqlari ham o'ta baquvvat. Mana ularni qarang. Maza qilib boqadigan oq yuzlilar. Hurmatli obunachilar, shaxliklari ham bor ekan mana. Hop, 3 ta shaxligi bor ekan. Hurmatli obunachilar. Voy mashalloh. Soni 35 dona. Sonlar 35 dona. Nech puldan deyapsiz aka endi buni? Buni bir joyga 6 milliondan deb turibman. Bir joyga 6 milliondan. Nech puldan qilib berasiz endi biz obunachilarga hammasi bir joyga bo'lsa? 5 milliondan qilishyapti hozir. 5 milliondan. Undan ham o'tib berasiz xayriga ozini. Yo'q, 5 milliondan bir joy so'rashdi, Xudo xohlasa ishimiz bitadi. Ozmoz qo'shsa beraman deb turibman. Ha, ozmoz qo'shsa 5 milliondan bir joyga bo'pti, baraka. Nima bo'pti-yu? Savdo bo'pti, berish emas, so'rab turishibdi degan hurmatli obunachilar. Endi ozini gaplashsangiz, kelishsangiz ish bitadi inshaalloh. Hurmatli obunachilar. Tanlab olishga qanaqa bo'ladi? Dastavka qilib beramiz. Dastavka xizmatlari bor. Besplatni qaygacha? Samarqandgacha qilib beramiz. Besplatni Samarqandgacha. Tanlab olinsa qanaqa bo'ladi ichidan tanlab olinsa? Kelishamiz aka, tanlab olasiz. Kelishiladi. Voy mashalloh, hurmatli obunachilar, tanlab olishga kelishiladi. Dastlabki xizmatlarni ham qilib berishadi. Shoshilib aloqa chiqamiz. Hurmatli obunachilar. Sonlar yana bor tagi o'nda bular. Ha, bor. Tagi o'nda bor. Nomerni aytib qo'ying aka. 94lik 94lik 523 523 57 55. 57 55. Hurmatli obunachilar, 24 ga 7 aloqadalar inshaalloh. Alloh rozi bo'lsin.